Jim, menga sovchilar kelgan. Sovchilar? Assalomu alaykum. Qaysi gunohinglar uchun kelganinglarni bilmadimmi? Bo'lajak kelin poshshani ukalari bo'laman. Hop, ezi qo'llari chaqqon, pazanda ekanlar. Pazanda oddiy tuxum qovurishni bilmaydilar-yu. Hazillashyapti, ertalab 6da turib hovli supuraman. Erga tegishim kerak ekan deb o'zingizni maqtab ekansiz, bozor o'nda turasiz. Zo'r ekan. Gapirmay вообще. Ha, chaqinglar, sizlarni dastinglardan uyda xandon pista qolmadi. Sir bo'lmasa, mana bu so'ta qo'zi. Ey, kuyov bola nima ish qiladi? Ani o'g'limmi? 4-5 ta bizneslari bor. Ha. Opa bo'lmaydi, chala treyder hidi kelyapti. Shunda hojatxonanglarga kirib chiqsam maylimi? Qo'y, kelishinglarni bilib tozalab qo'yganimizni qarang. Sizlar shu yoqqa kirib opamga baho berasizlar-ku. Yaxshi bo'linglar, ketinglar, qaytib kelmanglar. Nima yig'layapsiz? Yaxshi ko'rgan yigitimdan keluvdi. Oh, sani o'parimni, сестра.